Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube kanalimizning ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar, xo'p, hafta kuniga bugun seshanba, 2025-yil 17-noyabr. Hammangizlarga fayzli va qadrli bo'lishini tilab qolamiz. Akalar, qo'ylar, в общем, tiniqlardan ekan, xudo xolasa shu qo'ylar sizlarga chiroyli qilib обзор qilib berishga harakat qilamiz. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, layklar tirsinlar, tursinlarim. Kommentariyaga Muhammadali otangga rahmat, bosishga gaziga boslar uka degan akalarimizga ham qo'yiladi. Вообще masallar tiniq qilib chiqarib berib turamiz, xudo xolasa. Qo'ylar qaranglar akalar, mashalloh. Havas qilib bitta layk bosib qo'ysin akalar. Oh, shu yonidagisini qarang. Hop, akalar, buni yerdan balandligi 85 plus. Plus minusi bor, xudo xolasa. Qo'ylar yeb ichish garantiyalari bor. Hop, yoshlarga keladigan bo'lsak 6 tish. Eng balanti 6 tish, xudo xolasa. Yeb ichishiga kafolatlarimiz bor. Manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i. Hop, shu arzonchilik qishlog'i turibmiz. Xudo xolasa qo'ylar chiroyli qilib обзор qilib berishga harakat qilamiz. Qo'yga qaranglar aka, toza afg'on yelinlari ham qaranglar akalar. Hammasi shunaqa, xudo xolasa. Yemasa, ichmasa kafolatlarimizni berganmiz. Hop, yemasa, ichmasa almashtirib ham beraveramiz, xudo xolasa. Qo'ylar hammasi 100% garantiyalari bor. Qo'ylar qaranglar akalar. Hammasi toza. Qirg'izistonning qo'ylari. Qaranglar aka. Havas qilganlar bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar akalar. Qo'y qarang. Toza Hisorisidan. Toza afg'onlaridan, xudo xolasa. Xo'p, kafolatlarimiz bor. Xo'p. Bu yerda soni 12 dona. 12 bosh. Hammasini olaman degan akalarimizga 6 milliondan plus minusi bor. Tanlab olaman degan akalarimizga 6,5 milliondan. Xo'p. Uyga tepasiga kelib, ko'rib, savdo qilib olib ketinglar akalar. Onlayn savdoda ish bitmaydi, xudo xolasa. Qo'ylar zo'rlardan kelgan. Shu qo'ylar sizlarga chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Xo'p. Qo'ylarni hammasi suyalik-suyalik. O, qaranglar akalar. Yuzlarini qaranglar akalar. Qirg'izistonni qo'ydi mana. Metkasiga ham o'sha ashaqda Qirg'iziston chegarasini o'tib taqilgan. Xudo xolasa hammasi kafolatlarimizni beramiz. Qo'ydi qarang akalar. Yelinlari ham bor, xudo xolasa hammasi bo'g'oz. Muhammadali otangga rahmat bosishga deb tursalar ham qo'ylar chiroyli narsalar chiqarib berib turamiz. Chiroyli narxlarda, chiroyli qo'ylarni chiroyli qilib. Mana. Yurishlarini qaranglar akalar, yurishlarini. Xudo xolasa havas qilgan odam bittadan laykni bosib turinglar, qo'ylarni arzon-arzon qilib chiqarib turamiz. Xudo xolasa qo'ylar qaranglar. Mashalloh. Havas qilgan bittadan laykni bosib, Muhammadali boz gaziga uka deb tursalarim qo'ylar zo'rlarni chiroyli narsalar chiqarib berib turishga harakat qilamiz. Mana qo'yimiz qaranglar akalar. Xo'p, tanigan bo'lsalaring, xo'p, Boburjonlarni radnoy jiyani bo'laman. Xudo xolasa o'shalar yo'ldan ketyapmiz. Xudo xolasa yangi kanal ochdim akalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Muhammadali boz gazga uka deb tursalaring qo'ylar arzon-arzon qilib chiqarib berib turamiz akalar. Qo'ylar qaranglar akalar. Xudo xolasa havas qilib boqasizlar. Xo'p, onlayn savdomiz yo'q. Tepasiga kelib, ko'rib, savdo qilib akalar lokatsiyalar tashlab beriladi. Hop. Hop. Dastakkalarimiz Toshkentgacha bесплатный, undan u yog'i kelishilgan holatda dastakkani ham chiroyli qilib beramiz. Hop. Qo'ylar keladigan bo'lsa akalar, bu eng kattalari. Xudo xolasa bundan kichikroqlari ham bor. Muhammadali shuni ham bitta chiroyli qilib obzor qilib ber menga degan akalarimizga chiroyli qilib obzor qilib berishga harakat qilamiz akalar. Qo'ylar qaranglar akalar. Nomerlarimiz 93lik 492 29 33 qisqa raqamiga aloqaga chiqarasizlar akalar. 24/7 aloqadamiz. Hop. 24/7 aloqadamiz akalar. Hop. Qo'ylar qaranglar akalar. Qo'zimiz ham bor, mana qo'zimiz. Qo'zi ham bo'g'oz, xudo xohlasa. Mana. Qo'zini ham bo'yi 85 плюс минус. Uzunligini qaranglar akalar, qo'ylar. Buni ko'rgan akalarimiz limuzin emasmiga bu qo'ying deydi o'qilar. Mana bu qo'yimiz qarang akalar. Afg'on, shunaqa bo'ladi afg'on. Haqiqiy afg'ondan kerak aka menga degan akalarimizga afg'onni ham tinig'ini chiqarib turishga harakat qilamiz. Shu yerda videomizni tamomlaymiz. Xudo xohlasa qo'ylar chiroyli narxlarda chiroyli videolarda ko'rishguncha xayr.